Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Internet tarmoqlarida Google Pixel 7 Pro smartfonning yangi renderlari paydo bo'ldi. Yaqinda Google'ning Pixel smartfoni yangi avlodi renderlari insiderlar tomonidan internetda tarqatilgan edi va unda Pixel 7 Pro qora rangda edi. Bu safargi Xitoylik nashrlar tomonidan taqdim qilinayotgan renderlarda esa smartfon och ko'k rangda bo'lib, unda uning kamera joylashuvlari yanada aniqroq ko'rinadi. Suratlardan ko'rish mumkinki, Pixel 7 undan avvalgi avlod Pixel dizaynini saqlab qoladi. Smartfonning 6.7 va 6.8 dyumli ekrani atrofi pastini hisobga olmasa, bir xil o'lchamdagi ingichka qora ramka bilan chegaralangan va old tomoni yuqori markazda yumaloq tirqishda selfie kamera bor. Teskari tomoni yuqoridagi uzun gorizontal chiziqda esa orqa kameralar joylashgan bo'ladi. Pixel 7 Pro orqa kamera joylashuvi yaqinda internetga sizdirib yuborilgan Apple iPhone 14 Pro renderlardagi smartfonning old tomondagi tabletga dori va yumaloq shakldagi tirqishi dizaynini xuddiki chap tomonga yotqizib qo'yilgan undov shaklini eslatib yuboradi. Chap tomondagi uzunchoq tirqishda keng burchakli va o'ta keng burchakli linzali modullar o'rtasida joylashgan yordamchi datchiklarni ko'rish mumkin. O'ng tarafdagi yumaloq teshikda periskop telefoto linzalari joylashgan bo'lib, u bugungi Android flagmanlarda juda kam uchraydi. Yangi Pixel 7 seriyasidagi smartfon o'tgan yilgi Google tomonidan ishlab chiqilgan va Pixel 6 seriyasida qo'llangan Tensor chiplari va hozirda kompaniya ustida ishlayotgan Android 13 operatsion tizim bilan taxminan shu yilning sentyabr yoki oktyabr oylarida taqdim qilinishi kutilmoqda. Bu boradagi yangiliklarni biz bilan birgalikda kuzatishda davom eting. Buning uchun esa kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz kifoya. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.